uzilgan barmoqlar fokusi. Uyda ham qilishingiz mumkin bo'lgan bu oddiy fokus bilan hammani hayratda qoldirishingiz mumkin. Ushbu fokusni qanday qilishni o'rganganingizdan so'ng, buni darhol do'stlaringizga ko'rsatishni xohlab qolasiz. Foksda xuddi ko'rsatkich barmoqni uzib olganga o'xshab ko'rinadi. Buning siri shundaki, ko'rsatkich barmoq hech qanaqasiga uzib olinmadi. Shunchaki boshqa barmoqlarning orqasiga yashirinadi. Sizga kichik bir eslatma. Agar siz ushbu fokusni professional darajada bajarishni xohlasangiz, uni doimiy ravishda mashq qilib turishingiz kerak.